Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Hamma gapdan xabari bor bo'lgan Oypar bibi hayajon bilan ularni kuzatib turardi. Zubayda Haytboy aytgan barcha gaplarni biroz qo'shib bo'lsa ham aytib berdi. Shunday gap singlim, mana 2 yildan beri yolg'izlikda yashayapti. Hech bir yigit shuncha vaqt uylanmay yurmaydi. O'rtoqlari ancha ilgari uylantirmoqchi bo'lib bir qizni ko'rsatishgan ekan. O'sha kunlar sizni ko'rib uylanishni kechiktiribdi. Endi yana ham o'zingiz bilasiz. Agar rozi bo'lsangiz, shu 2-3 kun ichida yaqin qarindoshlar bilan kichkina yig'in qilib nikoh o'qitsak deyapti. Surayyo o'ylanib qoldi. U unsiz yig'lardi. Ha, nimaga yig'layapsiz? Ko'nglingiz bo'lmasa bu gaplar tashqariga chiqmaydi. Ikkinchi aytilmaydi. O'shanday mening singlim sifatida yuraverasiz, dedi shoshib. Surayyo biroz sukut saqladi da, opajon, men ko'nglim yo'qligi uchun emas, musofir yurtda yolg'izligim, shunday kunda birorta yaqinlarim yo'qligidan, ayniqsa ota-onam hayot bo'lganda bunday ahvolga tushmasmidim deb yig'layapman. Siz qiyomatli opam bo'ldingiz, qanday to'xtamga kelsangiz men roziman, dedi shashqator yoshlar to'kib. Singlim, birinchidan musofir yurt demang. Sizni akalaringiz izlab topolmay yurgan bo'lsa kerak. Istasangiz xabar berib chaqirtiramiz. Yo'q, keragi yo'q. Chaqirishga hojat yo'q. Men roziman, dedi qat'iy qilib. Bo'lmasa bugun seshanba, ertadan keyin payshanba. Nikohni shu kuni o'tkazsak nima deysiz? Ma'qul, bilganingizni qiling, deya boshini yostiqqa tashlab hungrab yubordi. Surayyo, menga o'zingizga yoqqan ko'ylagingizni bering, dedi boshini silab. U gap nimada ekanligini sezib, yenglari sal uzun, ko'krak burmali ko'ylagini olib berdi. Payshanba kuni qo'y so'yib qozon osishdi. 3ta tikuvchiga berilgan 5ta ko'ylak, ro'mol, nimchalar va boshqa kiyimlar solingan katta bo'g'chani olib kirishdi. Surayyo, aylanib ketay, paltoni keyinroq shaharga olib chiqib o'zingizga kiygizib olib berar ekan, dedi Zubayda. Mulla nikoh o'qigani kelgani haqida aytishib kiyintirishdi. Atlas ko'ylakda, ozgina pardoz qilib, oppoq ro'mol yopingan Surayyo ertaklardagi malak kabi suluv edi. Mulla o'tirgan xonaga olib o'tishdi. Shunda hovlidagi odamlarning ko'pligini ko'rib, "Buncha odam ko'p", deb sekin shivirladi. "Hali ham hamma qarindoshlarni aytganimiz yo'q. Barchasini chaqirsak, hovli uylarga sig'may ketadi", dedi astagina Zubayda. Ular kirgan xonada mulla, Haytboy va 2 kishi o'tirishardi. Surayyo o'tirayotganida ro'mol tagidan yuzi ko'rinib ketdi. Pardoz qilganidanmi yoki ro'mol ayol kishiga go'zallik baxsh etadimi? Har qalay Haytboy shirin entikib qo'ydi. Hamma rasm-rusumlar tamom bo'lgach, 2ta yengil mashinada Haytboylarning uyiga jo'nab ketishdi. Yangi yer ochib brigadir bo'ldim deganicha bor ekan. O'sha yerda bor yo'g'i 5ta uy bo'lib, ular ham keyingi 2-3 yil ichida qurilgan ekan. Surayyoga yoqqani, uylari yonidan ariq to'la suv oqib o'tarkan. Tartibsiz bo'lsa ham, hamma joyga daraxt ekilgan. Ayrimlari hosilga kirgan edi. Eng qizig'i, 5ta xonadonning birortasida ham devor darvozasi yo'q ekan. U yerlarga elektr simi tortilib, hali gaz yetib kelmagandi. Lekin katta kichik 5-6ta balonli gaz va plitasi bor edi. Rangli televizor, video magnitofon va boshqa xo'jalikka zarur buyumlar bor edi. Birinchi kunlar hovliga chiqqan Surayyoni vahima bosdi. Chor atrof biyday dala. Shu 5 uydan boshqa hech narsa ko'rinmasdi. Uh, peshonam sho'rmikan shunchalar. Ko'nikib keta olarmikanman, deb yig'lab yubordi. Uni ko'rgan Haytboy, nimaga yig'layapsan? Biror narsadan ko'ngling to'lmadimi? Dedi gap nimada ekanligini sezmay. Zerkarli joylar ekan. Hali 5-10 kun turganingdan keyin o'rganib, bu yerlar ko'zingga olovdek ko'rinib ketadi. Hali meni aytdi deysan, dedi uning ko'nglini ko'tarmoqchi bo'lib. Tosh tushgan joyiga og'ir degan maqol bor. Ko'rpang qayda bo'lsa, ko'ngling shu yerda deganlaridek, asta sekin o'rgana boshladi. Ichkariga kirdi deguncha televizor tomosha qilardi.
turli film va konsertlar yozilgan kassetalarni qo'yib vaqtini o'tkazardi. Keyinchalik hovlidagi ishlar, mol, tovuqlarga qarash, sigir sog'ish kabi ishlarni zimmasiga ola boshladi. Birinchi xotini vafot etgandan beri sigirlarini qo'shni ayol sog'ib ichar ekan. Haytboy ertalab katta-katta 5-6 ta qora molni dalasi tomonga haydab ketar, kechqurun birga olib qaytardi. 30 ga yaqin tovuqlar atrofda yoyilib yurardi. Kechqurun o'zlari kataklariga kirgach, eshigini yopib qo'yardi. Tovuqlarga bir mahal don berilar ekan. Boshqa payt atrofdagi o'simliklar orasida yoyilib yurishar ekan. Surayyo qo'shnilari bilan bordi-keldi qila boshladi. Oktyabr oxirlab qolgani bilan hali kunduzi issiqning tafti baland edi. Tagingdan bir ariq suv oqib tursa-yu, ustida soyada yon boshlab choy ichishning gashti boshqacha bo'lar ekan. Surayyo sanadi. 26 ta tovuq va 5 ta xo'roz bo'lib, negadir bir kunda bor yo'g'i 5-6 ta tuxum oladi. Tovuqlarning hammasi tug'masligiga hayron edi. Kechki payt endi dasturxon atrofiga o'tirishganida qo'shnisi katta chelakda lim-molim qilib, oq sariq rangli tuxum ko'tarib keldi. "Ha, buni nimaga ko'tarib yuribsiz? Qayerdan oldingiz?" kuldi Haytboy. Chunki qo'shnilari bu yil 100 ga yaqin jo'ja olib boqishayotgandi. Ularning hali tuxum qilishiga 2-3 oy bor edi. "Bugun tushda hovlida sabzi to'g'rab tursam, tovuqlaringiz bizning g'o'zapoyo g'aramimizning orasiga kirib ketdi." Birozdan keyin biri qaqaqlab chiqib boshqasi kirdi. Shunga qiziqib o'sha yerga borib qarasam, g'o'zapoyoning orasida ancha ochiq joyi bor ekan. Bunday o'tinni sursam, ich to'la tuxum. Tovuqlaringizning ko'pchiligi ana o'sha yerga tuxum qo'yishga o'rganib qolgan ekan. Ularni chelakka siqqanicha olib kelaverdim, dedi. Surayyo shunday halol, yaxshi qo'shnilari borligiga sevinib ketdi. Opajon, 5-10 tasini olib qolaman. Qolganini bolalaringizga olib boring. Sizga endi halol bo'ldi, dedi. Hali u yerda yana biroz tuxum qoldi. O'shani olsam yetadi. Uning siz ham har doim tuxumlaringizdan berib turibsizlar. Rahmat, dedi ayol. Yaxshi bo'ldi. Ertalab onamni ko'rgani bormoqchi edik. Ularga olib boramiz, dedi Haytboy. Ular erta bilan barvaqt turib, Zubaydalar endi nonushtaga o'tirganlarda yetib kelishdi. Bir chelak tuxum olib kelishganini ko'rib xursand bo'lgan Oypar bibi ularni uzoq duo qildi. Haytboy bir soatlar chamasi o'tirib, turishga shoshildi. "Buncha tez turyapsizlar?" hayron bo'ldi onasi. "Paxta rejasini bajardik. Xabarlaring bor. Endi yog'in sochinga qoldirmay, biroz dehqonchiligimizni yig'ib olaylik. Qishda nasib etsa o'tiraveramiz." dedi Haytboy. "Mayli bolam, ishingning barakasini bersin. Tanjoning sog' bo'lsin," dedi Oypar bibi ular qo'zg'alishayotganida. "Opajon, bizlarnikiga ham borib turinglar. Sog'inib qolyapman," dedi Surayyo Zubaydaga. Haytboy mashinani hovliga qo'yib, o'zi dalaga mollarini haydab ketdi. Surayyo uni kuzatib qolar ekan, shunday axir inoq, oqibatli insonlar bilan taqdiri qo'shilganligidan osoyishta, tinch yashayotganidan yaratganga shukur deb qo'ydi. Qish chillasiga borib, Surayyo boshqorong'u bo'lganda xursand bo'lib ketgan Haytboy nimani ko'ngli tusasa shuni yetkazib turdi. Avgustning boshlarida o'g'illik bo'lishdi. Ungacha kundoshining onasi 2-3 marta qizini olib kelib ketdi. Surayyo kampirning ko'ngliga qarab, "Onajon" deb ketayotganida ko'ylakli mato berib hurmat bilan kuzatardi. Qizchasi shiringina bo'lib qolgandi. U Haytboyning bo'yniga osilib, "Otajon" deb bechillardi. Ayol zoti qiziq yaralgan. Har qanday paytda ham eri qadrlasa, e'tiborini qaratsa, sevsa, boshqa muammolarni unutib yuboradi. Kechga tomon ovqat tayyorlab, Haytboy kelayotgan tomonga qarab turardi. Ancha uzoqdan yengil chang ko'tarilib, mollarini haydab kelayotgan eri ko'rinishi bilan sevinib ketardi. Yosh boladay shoshib qolardi. Mollarni tinchitib yuvunganicha dasturxon yozib, ovqatni va choyni tayyorlaydi. "Charchamadingmi? Zerikmadingmi?" deb Haytboy kulib qo'yadi. Uning mehr bilan shu boqishining o'zidan Surayyoning ko'ngli ko'tarilib yayrab ketadi.
Bir kuni qo'shnisi Sodiq tug'ilgan kuniga aytib ketdi. U sal oqsoqlanib yurar, xo'jalikda kassir bo'lib ishlardi. Haytboy va Surayyo sovg'a ko'tarib kirib borishganida yonidagi qo'shnilari ham chiqishgan ekan. Ziyofat juda yaxshi o'tdi.